Salom do'stlar, mana yangi kun va men o'zimni tanishtirmadim. Men Groxning ukasiman. Shu qishloq meniki. Bu qishloqdan, ya'ni Groxga o'xshab soliq yig'aman. Har xil qishloqlarni o'zlaringiz bila olinglar. Xo'p, videoni cho'zib o'tirmay boshlash kerak. Xo'p do'stlar, mana qishlog'imni atrofini bir aylanib kelaychi. Xo'p, mana bunaqa joylardan o'tib kelyapman. Mana yerlarda eyvah, o'rmon bu deyman. Qishloq Bunaqa bo'lsa kerak. Qishlog'imni Kimdir qishlog'imga ovoz yana chiqardi. Yangi odam kelishi kerak. Voy, to'xtanglar. Kimdir Chunki qishloqqa faqat ovoz. Voy, mana. Yo'q, qishloq mana to'xta. Faqat qishloqlar Yaxshi qishloq o'xshayapti. Qolib ketgan. Qishloq ukasi mana qishloq. Hoppa. Sen qachon solig'ing berasan? Bu kim bo'ldi? Voy, uzr, solig'im kech qolib ketdi. Tezlash. Tezlash. Sen kimsan? Nima men qishlog'im kelding? Kimsan deyilibdi. Man sizni qishlog'ingizga, mashhur qishlog'ingizda aytgan edi odamlar. Shu yerga ko'chib keldim. Sen ket. Xo'p, mayli. Nima bo'ldi bechora qishloq? Nima qildi senga? Sen man baxtga. Ha, nima edi? Nima ko'chib keldim deyotgansan? Ha, ko'chib keldim. Mana shu uy sotib olmoqchiman mana shu yerda o'zimga. Uy qanchalik qimmat turishini bilasanmi, ha? Ey, Qancha turadi? Voy, urmasdan. Bir stak oltin turadi. Bir stak? Bitta uymi? Ha, Mana shu uyni so'kinmayapsan? Kichkinasi yana. Kichkina. Hey, yana kichkina uychalar. Ye, o'shalar bir stak oltinmi? Ha. Voy, endi shuni sotib olamanmi? Solig'ini bilasan qanchaligini? Yo'q. Bir stak zumrad berasan har oy. Tushundingmi? Yaxshi, buncha narsani qanday? Voy, qishloqqa bekor ko'chib kelma. Voy, mayli, mayli, roziman. Mana shu yuzni sotib Voy, olmoqchiman. Ye, Grox. To'xtang, to'xtang, yordam beraman sizga. To'xtang. Mana bu yoqdan chiqing. Ey, Voy. Ay, tushib ketib qoldim. Voy, rahmat senga. Ha, arzimaydi. Hamma joyim ho'l bo'lib ketdi. Ashaq turib turman, kiyimlarimni almashtirib Men bu kelaman. uyni ichini ko'rib chiqaman. Kiyimlarimni almashtira olay. Buni poli ham yo'q. Voy, mana do'stlar, kiyimni ham almashtira oldik. Men bu hali ham shaq turibsanmi? Ha, shu yerda turibman. Uyni sotib olaymi mana. Puli. Qaysi? Qaysi uy sotib olmoqchisan? Mana pulni tayyorladim, men buni sotib olmoqchiman. Ha, pulli. O'zing kerak bo'lsa jihozla ol. Mayli, mayli, bo'ldi, ag'ini o'zim. Men boshqa qishloqlardan solig'i. Qo'riqchi ham qayerga ketyapsan, baxtga? Sen meni qo'riqlashing kerak edi. Yer sotib olishim kerak do'stlarim. Keyin baqiqqa. Iya, uzr xo'jayin, band bo'lib qolma bir xil ishlarni. Ha, Mayli, bo'lmasa. yur mani orqamdan. Man Grox. Nima yurmayapsan? Grox ukasi adashib ketaman. Grox ukasi. Men bog'dagi kartoshkalarni ham hech kim yig'olmaydi. Menga bitta yer sotib yer, mana shunaqa firmali yer qancha turadi bittasi? Kim sanmi? Ha, men sotib 2 stak. 2 stakmi? Olma, oltinmi? Ha, Yo'q, uydan ham qimmat. xohlasang 1 stak zumrad ber. Bir stak zumrad. 3 ta olmos bo'lmaymi? Yo'q, bo'lmaydi. Va, urmang, urmang. Va, endi nima qilaman ha endi? Pul qanday topaman bu yoqqa? Ishim bor. Mana buni qaranglar. Mana ular Sen ham bilmagansan, bilasanmi? Ha, bilaman xo'jayin. 1 stak ertagacha olmos tax bo'lmasa, sen o'ldirib taylayman. Pul topolmayman, o'lib ketaman. Xo'p, mayli. Shuncha pulni, shuncha narsamni ayrilib. Nima deb g'ingillayapsan? Ey? Yo'q, yo'q, shu narsa, shu narsa. Uyni qanday ta'mirlasam endi? Bu uyni buzib tashlasam ham bo'laverami? Yo'q. Ye, nima Ana shu uyga yashashing kerak. Remont qilmoqchi edim. Ichini remont Maylimi? qilsang qil, o'zini qilma. Va ichi remont qilsam o'ziga ham ta'sir qilishi aniq-ku buni. Ha, ichini remont, mana shu yog'ini remont qilsang bo'ldi, senga yetadi. Mayli, bo'lmasa. Senga bitta ish bor. Nima ish bu? Ayt. Menga ferma qurib berishing kerak. Ferma? Ha. Evaziga qancha berasiz? 4 ta oltin beraman. 4 tami? Ha. Qancha ferma qurish kerak o'zi? Yo'l ko'rsataman. Ketdik, ketdik. Xullas, mana shu yoqlar tekislaysanda, Nima? Mana shu yoqqa bitta fermacha qurasan. Shayx, mana bu yoqda o'ziga qursam bo'lmaydimi? Mana bu yoqda o'ziga. Senga nima deyilyapti? Uying katta olaymi? Mayli, bo'ldi. Voy, nima qilaman? Shuni qurib berishim kerak. Xo'p, mayli, to'rtta oltin bo'lsa ham roziman. Mayli, ketdim, mana daraxt chopib kelay analardan. Groksni o'zini hammasini qurib berish kerak. Voy. Men bag'dagi Mayli. ishlaydigan qishloq qani, men ishlayapman. Groksni o'zi videolardan juda ham, voy, mayli. Gapirib To'xta, ey. Kallangni qimirlatma, ey, tutqanoq. Ey, menga qara. Qaysi fermaga qarayapsan sen? Nima deyapti? Mana shu fermaga, xo'jayin. Ana fermagachi kim qarayapti? Tutqanoq deydi. Bechora qishloqlar. Sen fermani pulini qachon berasan? O'lib qolaman. Ha? Tutqanoq. Xo'jayin, hozir sal bobo bo'lmoqda-da. Keyin beray. Xo'pmi? Yo'q, ertagacha tax bo'lsin. Xo'p, mayli. Ko'p balagina kovlashim kerak. Xo'p, yana kovlayman. 40 tagacha kovlayman. Qani, men boyliklarimga bir nazar solib kelay. Groks boyki. O'g'irlab ketsam. Oh, Hayolimga ham keltirmayman. oh, buni qaranglar, Agar mani bilib qoladigan bo'lsa, o'zinglar ham bilasizlar. boylikchalarim. Bularni ko'rib yanada yosharaman. Man narsalarimni ola olay. Mayli, daraxt kovlaylik, Groksga. Ana nima qilayotgan ekan? Xo'ppa, xo'p. Bir borib kelaylik. Bo'ldi. Ye, qilsam qilsam ekan. 40ta. 41 ta bo'lib ketdi. Mayli, bittasini o'zimga berishda yasash. Ye, baqqa yana shunga chiqaman. Man baqqa ichmaysa. Bo'ldi, yaxshi. Man bular solib qo'yamiz hozircha. Oh, Xudoga shukur, ey, kovlab bo'ldim. Bunchalar qiyin bo'ladi o'yladim. Qaysi Bir bechora. borib kelaylik o'sha yoqqa. Mana uni deyman, kallasini. Samsana, anavi tutqanoqcha ichidan tutqanoq ekan bechora. E, to'xta. E, ha, nima edi? Sen qachon ferma qurmoqchisan? 2 soat bo'ldi. La, u bo'ldi, hozir quraman. Tezlash. Men bu yerda narsalarni qilay. Bular nasab emas. Ko'p bala qilib tayyorlaymiz. Ko'p bala. Ahmoq. Indamasa o'zidan ketopti. Yangi kelib olib qishloqqa. Bunaqalar narsa emas. Mana bu tovuqchani qaranglar. Mana bu pildillab yuribdi. Hoppa, mana buni. Tovuqlar jinim suymaydi. Isqirt hayvonlar. Bo'ldi. E, raso bo'ldi. Mayli, cho'chqa, vay. Qanday cho'chqa? Ey, Baxki! Ey! E, tovuq. Ey, Baxki, ey! O'ldirib qo'y, o'shani olamiz. Sanga aytilyapti. Ha, nima? Baxki. Nima bo'ldi? Sen isming nima edi? Ismingni so'ramaman. Rik. Rik. Anaqdagi cho'chqalarni ham keyin o'ldirasan. Cho'chqani? Tushundingmi? Umuman cho'chqalar Cho'chqani ham o'ldiraman odam. Mani qishlog'imni olib turmasin. Mayli. Cho'chqa. O'zing ham bir cho'chqaga o'xshaysan-ku. Nima? Ha, nima? Ha, bo'ldi, shu narsa bo'ldi. Cho'chqa bu. Ha, ko'rsatib qo'yaman hali cho'chqa kimligini. Ha, hali. Sen hozir nima deding? Nima? Ko'zingga ko'zsan dedingmi? Eshitmay Cho'chqaga qoldim. ko'zingga ko'rsataman dedim, cho'chqaga ko'zingga ko'rsataman dedim. Qara, daliki hajm qilsang. Yo'q, hajm qilganim yo'q, ya, Groks ukasini hajm qilaman. Ana shu yoqqa qozib tiqib qo'yaman. Mayli. I, lapatkam ikkita bo'lib qoldimi? Molni qarayman, qara. Yo'q, lapatkam. Ket anaqa. Xo'p, mayli, do'stlar, e'tibor. Voy, qo'ychani qaranglar. Buni chiroyli ekan. Qanaqa qo'y bo'ldi? Pushti qo'y, voy, yuruvdi, voy, ana shu yerlarda. Voy, o'lib qoldi. Ye, o'lib qoldi. Qo'y o'lib qoldi. E, nima balo mani? Dertlar qayerdan kelyapti? E, tezlashi. Ha, mana bo'lyapman. Kechasi bilan ishlab chiqaman kerak bo'lsa. Men ungacha bitta mizg'i olay. Mizg'i. E, nima lapatkam bitta. Yomon asabim buzyapti, aka bu. Bitta mizg'i olmasam bo'ladi. Endi bitta Yuqori uxlab olaylik, do'stlar. oldinga turman, qo'yvatcha. Yo'qmi kim u kishi? Oh, do'stlar, mana ittalab ham bo'ldi. Uxlab ham oldik. Anovi cho'chqa voy nima qilayotgan ekan anaqa? Cho'chqa voy. E, hali ham bitirib bo'lmadingmi? Bitirib bo'lganman, bitirib bo'ldim. Qani reshotkalar? Qani ferma, qani? Ferma, qani? Yo'q, hozir quraman. E, Ha, hozir quraman. O'ldirtaylik mana shu Bo'ldi, yoqqa. bo'ldi, quraman. Tezlash. Kechadan beri necha soat uxladi? Kechadan beri 8 soat, 9 soat uxladim manimcha. Eng ahmoq odam 8 soat uxlaydi, bilasanmi? Yo'q, bilmas edim. Men shuncha ahmoq bo'lmasligim uchun kechasi telefon o'ynadim. Telefon? Shuncha sen ham ishqi. Demak, kechasi mana telefon o'ynashim kerak ekan. Nima edi? Eshitmadim. Nima deyapsiz? Telefon o'ynayman dedingmi? Yo'q, mana bu molga telefon o'ynash kerak ekan. Oy, bo'ldi, Gapirma, ko'p gapiryapsan. Ishqi. Mana shu mol aytyapti, mol. Menga aytyapti telefon. Ya, uzr, qarayapman senga. Xo'p, Ve bu quramiz. bechora mol o'lib qoldi. Sen ko'p achinaverma hamma narsa. Sen ham shu holatga tushishing mumkin. Ya. Mana senga qo'y juni подарка. Bu boshqa narsa o'xshayapti. Sen ko'p narsaga o'xshataveribsan. Ha, bo'ldi, yerni uraverar ekansiz bu-ku. Sandan so'rab ish qilaman endi. Bundan qo'yamiz. Voy! Nima Mana do'stlar, balo? qaranglar, men o'zimga piramida qurdirdim. Yana o'ylamanglar bu fir'avn ekan, o'sha yoqqa dafn etilayotgan deb. Yoqqani uchun o'sha shu piramidani qurdirdim o'zimga. Ochamiz uni hayvonchalar uchun. Keyin buyoqqa uni Iye, o'tib anaqa, oy, oy, tushib ketdim. Yo'q, yiqilib tushdimi? Ay, yiqilib tushdim. Endi chiqa olish kerak bu yoqdan. Mayli. Uni keyincha Ye, shu yoqdan chiqish yo'li bor edimi? Shu yoqdan o'zimiz chiqish yo'li qilib beramiz. Ana unga ham aytsak bo'ladi-yu, bitta ish deb Ye, bo'lmaydi. Rasvo qilaman. Bunaqa qo'ymaslik kerak edi-ku. Hali bir tugamasa kerak. Bu ishda Tepaga chiqa olaylik endi blok qo'yib. Nimaga ham shu qishloqqa ko'chib keldim o'zi? Blok qo'yib beraylik shu yoqqa. Ana nima qilayotgan ekan? Mana bo'limni bitirdim. Mana yetami shuncha joy? Bitirdingmi? Ha, bitirdim mana. Buni oralaylik. O, yaxshi. Qo'ling gul ustida ekansan. Ha, albatta. Endi o'sha yoqda to'ldirishing kerak mol qo'y bilan. Mol qo'y? Ha. Ye, buni sen bilan o'xshashligi bor. Yo'qolsan. Buni o'ldiraylik, ikkita bo'lardi bunaqa blokim. Sen hozir nima qilding? Qo'y o'ldirdim. Nima qilding? Iflos qo'y ekan, anonga tushib ketgan tualetga bilmayman. Menga farqi Ha, bo'ldi, yo'q. hozir o'laman. U men bo'yovdimi qo'yiladi pulga. Bugi, bugi, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Nima qilding hozir? Hech narsa. Men endi hech narsa bermayman senga. Mayli, mayli. Endi Voy, ishlaysan. Bo'ldi. Olib ketman buni. Ha, bo'ldi. Shuncha bo'yatgan qo'ylarim. Tezlash, to'ldirman buni ichini. Voy, uni qanday to'ldiraman buni ichini? Farqi yo'q menga. Men ungacha men qishloqlardan soliq yig'ib kelaman. Ha, topdim nima qilish. To'xta, yo'q, yo'q. Bu rang xunuk bo'lmaydi bu rang. Boshqa rangga bo'yaymiz. Qishloqlardan qo'rqib uyini ichiga kirib ketib qolgan, qani birontasi ham yo'q. Oppoq qilib bo'yaymiz buni. Yo, oppoq rang bo'lmaydi, oddiy-ku, juda ham. Ha, qizil rangga bo'yaymiz. Buyoqqa ham yo'q. Bitta qizil, yana bitta qizil kerak. Ha, mana Qach. bitta bor ekan. Buyoqqa ham yo'q qishloq. Do'stlarim bo'lamiz. Izitaylaymiz endi. Majaqlaymiz. Tomlarga chiqib kelaylik. Ye, bu eshigini kim qo'parib ketdi? To'xta. Yo'q, nima balo? E'tibor bermaganimga hamma narsa o'zgarib ketibdi. Yana anavi o'zini uyini jihozlayman deb hamma o'yladi. Buzib chiqmayapti ekanmi? Ey, menga qarada sen. Ha, ha. Yana Nima bo'ldi? o'zing uyingni jihozlayman deb men boshqa uylarimni Yo'q, buzib chiqmayapsanmi? yo'q, o'zga- Va, ururmang. Bir ikkitalarini Mana o'zimni eshigi narsalari yo'q-da. Bilmayman manligi ularni. Men o'zim uyimni qiyaman boshqa. Tezlashtir. Men qanday bo'lasan? Keyin men ba'dan bitta do'koncha ham qurasan o'zingga. Do'koncha? O'zingga. Qanday? Senga sovg'a qilmoqchiman shadiki. Do'koncha. Voy dod, buncha narsani topaman endi. Oppoq qo'y juni kerak ekan-ku, buni kerak yo'q. Voy, Tezlash. voy ururma, ne? Ana tovuqchalarni ham olib kir fermaga. Men bu bitta qashayni olsam maylimi? Olaver. O'shanga ularni chaqirib olishga kerak bo'ladi. Bak qo'yaman. Bitta qo'y topib kelmasam endi bo'lmaydi bu yoqqa. Nima man bu yoqqa qo'yib ketding man bularni? Bularni hozir terib olaman, o'sha vaqtinchalikka qo'yib turib. Cho'chqa. Qanday topsam bo'ladi? Qanday topsam ekan endi? Mana ekan oppoq qo'y. Mana bu qo'y o'ldirsam maylimi? O'zimiz ham. Mana bu qo'y o'ldirsam maylimi? Mana bu oppoqni. Nima o'ldirasan? Kim urdi? Hozir sen qo'y o'ldirdingmi? Yo'q, o'ldirganim yo'q, mana tirik. Ma, xashak. Ma. Yaxshimi? O'ldirdingmi yo'qmi? Yo'q, mana tirik-ku. Tirik turibdi-ku. Ha. Obo o'sha yoqqa. Kel qo'ychi. Qo'y. Qo'y, qo'y. Qo'y, baqga tezroq. Yo'qmi qo'y? Ketdik tovuqchalar. Oho, fermalikin zo'r bo'libdi. Baqga. Yer, mana bu yoqqa tuxum tug'ibdi. Olsang bo'ladi o'zingga. Ha, mayli. Bitta ish qilamiz. Groxni ukasi sizga qanaqa rangda yoqadi? Farqi yo'q emasmi? Yo'q, qanaqa rangda yoqadi deb so'rayman. Qora rang. Qora? Ha. Yoki qizil. Qizil bo'laveradimi? Ha. Nima qilmoqchisan? Ana fermangizni shunaqa qilib, uncha qilib, yana bitta qo'y olib kelish kerak. Qo'ylarni ham rangga bo'yab chiq keyin. Qanaqa rang? Qizilmi? Qizil. Mayli, kel. Pushti ham bo'yasang bo'ladi. Ikkita qo'y yaxshi. Baq kela, baq kela. Kela, voy. Voy, qo'ylar o'ldirmasam bo'ladi. Ko'paytirib. Ahmoqsan-da sen. Shu uchun o'ldirgansan. Hozir bitta ish qilamiz. Voy. Ular olib ketish kerak обязательно. Cho'chqa voy. Cho'chqa voy. Cho'chqa voy. Rik. Ha. Qanisan? Mana men bular uni xashak olib. Baxke. Nima edi? Qani? Baxke. Ha. Senga aytilib Baxke. Ha, nima? Baxke. Nima bo'ldi? Ma. Voy, to'g'ri bo'lsangiz nima edimi? Xo'p. Basharamdan plus bo'lmagan. Yaxshi bo'pti. Tezlash. Mana bu qo'y qolib ketibdi. Qo'ycha, qo'ycha. Baxke, qani. Mana. Qochishga ketibdi mana bu, tezlash. Mana unga ovqat berib qo'ydim, Baxke, bu qo'y. Kelyapsan, mana seni kimdiring kutib. Ha? Sen g'irt lapashang bachcha ekansan. Kel manaqa, asab buzasan sen qo'yami? Ko'p gapirma. Tovuqqa balo bo'lma. Ko'p gapirma, qo'ylardan ham battarsan. Qo'ylardan battar asabni buzibsan. Endi, nima qilding, Nima qilding? Bilmasam. Ikkita tovuqmi? Ha, men ketdirdi. Tovuq kel. Kel, kel jo'ja qilamiz, jo'ja. Sen hali shunaqa ishlarni ham bilasanmi? Yo'q, endi yo'qotmami qo'ychan balasini. Tovuq. Senga bitta ish. Nima bo'ldi? Eshik yop. Men bu yoqqa ham bitta eshik qo'y. Hozir yop. Beshta rang qo'ylarni bo'yamiz kerak. Baxkida. Chiroylikkina qo'yib ana. Baxkida. Yo'q, yana tuxummi? Yo'q, bo'ldi, yetarli. Bo'ldi tuxum. Bo'ldi, voy. Bo'ldi. Ishlaganini qo'yasizmi, yo'qmi? Tegmay qoldi. Men bu qo'ylaringni oldim, men bu yoqqa ketdim. Hozir. Ya'ni qo'ylarimni. Tezlashtir. Qiring ambaqqami? Ha, tezlash. Men buni ham olib kel. Mana qizil qo'ylar armiyasi. Ko'p gapiryapsan. Shunchalik olib qo'yamiz. Baqqa mol qo'yaman baqqa. Molga ham bitta ferma qurasan. Molga orqasiga bu. Orqasiga yana bitta joy bor, o'sha yerda molxona qilamiz. Voy do'stlarim, yomon ham qiyin ekan baqqa yashash. Umuman maslahat bermayman mana shu yerga kelishlaringni. Nima edi? Sen odamlarni maslahat beraman qanisan, qanisan, qanisan. Yashab qoling. Cho'chqa voy Baxke. Yashab qolinglar. Baxke. Do'stlarim, umuman baqda ketmanglar, yashanglar. Cho'chqa voy. Sen bugundan boshlab laqabing Cho'chqa voy. Cho'chqa voy desang, kelmasa ham mazang qochiraman sen bachcha. Mayli, mayli bo'ldi. Baxke. Ha, nima edi? Baxkeda. Baxke. Nima? Mana shu yoqqa yoniga tur. Baxke. Ama haq ketibdi. Kim unaqa? Qoch ketyapti. Kachishga kerak, kachishga, kachishga. Kachishga. Mana kachishga. Buni kachishga bilan Mana chaqiraman. ke cho'chqa. Cho'chqa voy ke kachishga olinma. Tasha qo'lingni ke. Yo, ikkisitang solib qo'y. Yo'q, yig'ishtiray qoch. Vaqt ke. Ikkoving ham ke. Man Vaqt. San nima? San nima? Hozir Baxtga. Do'stim. Va o'lib qolaman hozir. O'laman, o'laman bitta. Baxtga, ha, Bitta jonim, Baxtga. bitta jonim. Kachishgan ikkisitang solib qo'y. Ikkisitamga. Endi cho'chqa bilan solishtirmoqchi edim san. Go'shtini yeyman sekin go'sht. Laq qanday cho'chqan go'shtini yeyapsan? Uxlayman men, bo'ldi, charchadim. Nima edi? Chiqman baqqa. Chiq. Uxlayotibdim. Shanga oyog'im sani. Nima uxlayapsan? Ana yomg'ir yog'yordi. Kechqurun uxlagan. Ey! Ey! Ay, ay, men qo'rqaman yomg'irdan. Uyga kiraman kechqurun. Ov! O'zimni uyimga ham kirgan qo'ymay. Ov! Ay! Ketdimmi? Quduqqa yashayman. Quduqqa o'taman. Bu quduqqa yashamoqchi do'stlar. Men uyimda o'taman. Ben uxladim. Sen yig'lama. Ha, bo'ldi. Erkak bu. Bo'ldi, uxla, mana uxlayman. Oh, do'stlar, uyqum vashsha kelyapti. Hozir uxlab olish kerak. Oh. Va, men ertalab bo'ldi. Mana ertalab ham bo'ldi. Endi ana tintakni olay, cho'chqavoyni olay boramiz. Cho'chqavoy. Cho'chqa baxtga. Da, cho'chqaga o'xshab hangrab, davay. Xo'r, xo'r, xo'r. Yo'q, to'g'ri hangra. Men boshqa hangrashni bilmayman. Tezlash. Men undan ko'ra bitta cho'chqani chaqirib kelaman. Tezlash. Men cho'chqa deyman. Hali ko'rsatib qo'yma. Ko'p gapiryapsan. Nima deyapman, a? Ko'p gapiryapsan. Eshitmadimmi hozir? Eshitmadimmi? Mana jitil. Nima qilyapti? Uyingdan haydayoraymi? Yo'q, shart emas. Yig'lama, sal o'g'il bola bu. Ayollarga o'xshab yig'laysan. Baxtgammang tovuqchalarim. O'g'la ket. Yo'qol, hech narsa yo'q. Nima menga qo'l qo'yasan? Aytmoqchi. Tuxum tug'ibdi. Kela, qo'yla, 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 kela. Ana, basharangga tegdi yana. Nima bo'ladi endi? Basharangga tuxum tekkanini sezmayapsan? Qani, hech narsa sodir bo'lmadi-ku. Cho'chqa voy baxtga. Ey! Ey! Ha, ha. Cho'chqa voy baxtga. Yoniga tur. Yoniga tur. Ey, sen menga qara. Menga nima unga qarabsan? Menga qara. Cho'chqa. Cho'chqa. Cho'chqaligini qiladi bir baxtga. Ana baxtga sana, mana bu yoqqa tur. Do'stlar qaranglar o'xshashligini. Bir xildan. Sevishyapti. O'lsa haromi. Mana xotin bo'lishga ham arzimaysan. Yo'qol baq. Sevishyapti bular. O'l. Arqamdan kim, ha? Ana aytaman-ku ular sevishyapti. Yaxshi ko'rib qoldi cho'chqa. Isqirtuvchi. Senga cho'chqali burni po'qi chiqib qoldi burni. Voy. Harom chiqma. Cho'chqa voy, cho'chqaliging qilasan-da baribir. Bir xilsanlar aytamanki, sen agar sen xotin bo'lsa o'sha cho'chqa ballar. Unaqani xayolingizga ham ketdi. Nima edi? Men unga xayol kerak bo'lsa, hozir cho'chqani bo'ldi. Senga kilo beraman. Yo'q, yo'q. Ha? Ha. Men ketdim ishga. Senga bitta maslahat bor. Baxtga senga bitta narsa beraman. Nima? Hozir ko'rsataman. Bak bo'lyapti, shunday bak bo'lyapti. Qani, ana u Grox ukasi. Baxtga senga bitta narsa beraman. Shu uy. Uzr. Sen hozir men uzr. Baxtga. Bo'ldi. Baxtga. Uzr so'radim-ku. Baxtga deyilyapti senga. Bilmasdan, bilmasdan, bilmasdan. Yaxshilikcha oldimga kel. Mayli, boraman. Baxtga. Uyingga kir. Kir uyingga. Mayli. Sen hozir menga nima Voy, qilding? a, bo'ldi. Ay, bo'ldi, ay, bo'ldi. Nima qilding? A, bo'ldi. Hozir Bo'ldi, qochib kechirim so'radim-ku. Man senga Mayli. bitta senga. Pechkangga qara. Ey, go'sht. Rahmat. Rahmat. Sandiq yasa, o'zing bitta narsa tayyorlab beraman. Voy, voy, voy. Ya, non yasasam bo'ladi. Tezlash Ye, mumkin qilma. Uzr. Sen hozir Eshikni ochay. Eshikni ochay demoqchi edim. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Voy, bo'ldi, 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 bo'ldi. Qitiqlab tayyorlaymi? A, bo'ldi. Voy, bo'ldi, voy, o'laman hozir, aytib qo'y. E, nima bo'ldi? Sen bir yog'ing sindi. Qanday bo'lishi mumkin? Pastki jinsiy organing. Ye, uyat yo'qmi, Grox ukasi? Uyat yo'qmi, ha? Baqa sizni kimlar kuzatyapti? Bular. Voy, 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 to'ra, to'ra. O'rgimchak odam bo'lib ketdikmi? Voy, yiqildim. Baxtga. Balla, qaranglar, men hozir o'rgimchak odam bo'lib beraman sizlarga. To'xtab turinglar. Mana qaranglar. E, ballaring. Ye, voy. To'ra, to'ra, tin, tin. Tin, tin, to'ra, to'ra, tin. Mayib bo'laman bitta ishga borib. Tü, tü. E, mayibmen, mayibmen. Ay, voy, tushib ketdim. Voy, bila, voy. Voy, oyog'im. Ay, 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 oyog'im, voy. Voy, Mana bu qo'yni kiddir ichkari. Mana tovuqni ham kiddir. Baxtga, e, qo'y. Ay. Ye, mana ikkita qo'y. Ya, kakris. Ye, Baxtga tovuqcha, Baxtga, Baxtga. ye. Shu payt ham yo'q bo'lasanmi? Baxtga, sen ko'l olaman. Ko'lib tayyorlashgan qo'ylarga ovqat beramiz. Ikkita qo'y kakras. Shuda. Kelaring, e, qo'ychalar. Qo'ylar. To'xtanglar. Baxtga. Men bitta tovuqni olib kiraman ichkariga, Baxtga. Qo'ychalar, kelinglar, ikkitagina qo'ycha. Uh, Xudoga shukr. Oppoqqina. Ulgurib qoldim. Kelinglar, kelinglar. E, men bu yoqda senga bitta ikkita tuxum. Kelinglar, qo'ylar. E, kelyapsanlar. Oh, qo'ylar katta qolibdi-ku, ha? Kelinglar. Baxtga, Baxtga, Baxtga. Voy, Voy, bilaq. Voy, mana oyog'ingga ustim yana. tegdi, ko'ryapsan? Oyog'ingga tegdirdim. Ustim E, mana bu qo'ylaring kirmayapti. Ha, baxtga sen, qanday qochasan? Ana u ham. Voy, men qo'ydirmang. Qo'ydirmang. Kelinglar, qo'ylar, iltimos. Shuni. Ye, o'lash, qo'ylarga ham iltimos qilib yuribsan. Bitta tovuqcham qoch, ikkita tovuqcham qochirib yording, ey. Okey. Baxtga Bilmaysan. Kirdingmi? ketdik. Ketdik, kir. Kelaring, ey. Kir. Ke. Kelinglar. E, qo'yingga soni. Kelinglar, qo'ylar. Yana qo'y, maniki. Mana bu, ey, yo'q, senga emas. Ha, ana bu. Bo'l, yaxshi. Endi Mana bunga ovqat ber, mana bunga. Menga urug' ber. Tezlash, yine. Qo'ylarni ko'paytiraman. E, qo'y. O'zing ham qo'ydacha ko'payib ket. Voy, mana bu uy yomon yoqay chetda, lekin bu uyda nimalar bo'lganligini bilmaysizlar, sizlar. Ha, mayli. Xo'p, ularni Xo'p, ovqatlantirib endi qo'yamiz. ish ham qolmadi, ey, qilishga. Bo'ldi, qo'ychalar ovqatlantirdik, balacha. Anonga ish berish kerak-da. Yo, ichim qizibdi. E, Baxtga. Baxtga. Ha, yana nima? Baxtga. Nima bo'ldi, nima? Mana bu fermani qaytadan buzasan-da, qaytadan terasan. I. O'zi yaxshi turibdi-ku. Ha, mayli, yur, boshqa ish beraman. Yemadi bu ish. Baxtga. Keldim. Mana bular hammasini urib chiqasan, короче, Xo'p, xo'p. keyin hammasini men uyimga olib borib berasan-da, keyin qaytadan ekib chiqasan. E. Tushundingmi? Tushundingmi? Ha, tushundim. Uni uyga olib borib berib, keyin qaytadan ekib chiqaman. Qanday gap? Sizlar gapi. Bittasini yesang men seni qo'chaman, kallangni ustida turibman. Ha, qonim to'q. Voy, buni qaralar, imillab o'tiribdi. Yarim soat bo'ldi, hali ham qilolgan yo'q. Yarim soat bo'lmadi, hali 1 minut ham bo'lmadi. Qo'shilma gapga. Ha. Bitta ish qilaman, do'st. Bo'ldi, qilib bo'ldim mana. Mana do'stlar, haqiqiy razillik. Men akamdan razilroqman. Jonimga tegdi hammasi. To'g'ri gapir. Ketaman. Yashamayman bu qishloqda. Ye, to'xta, bo'ldi. Bo'ldi, to'xta, yashaysan. Yo'qol. Yashayman. Yashaysan. Boshingdan qo'ysang. Yo'qol, ketaman bo'g'li. Men sho'llagim. Yashaysan, to'xta. O'lib ket hamma. Bir umr. O'lib ket. Sen ham o'lib ket. Ye, hozir men qishloqimni o'ldirdimmi? To'xta. To'xta. Ketaman bag'dan. Yashamayman endi. Yo'qol, iflos qishlog'ing boshingdan qolsin. Yashamayman. Ey, o'zing qaytib kelasan-ku hali. Xo'p, xayr do'stlar, mana videomiz ham o'z oxiriga yetdi. Albatta like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Rikka ham obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Kommentariyalarda o'z fikringizni qoldiring. Xayr, salomat bo'ling.